Vaqtimizda olima ayollar haqidagi kitob va risolalar taqdimoti bo'lib o'tdi. Tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhadan o'rin olgan. Oila va xotin-qizlar ilmiy tadqiqot instituti olimlari va soha vakillari tomonidan olima ayollar safini kengaytirish, faoliyatini rivojlantirish, ular orasidan iqtidorli va qobiliyatlilarini saralashga ko'maklashish, o'z faoliyatini olib borayotgan xotin-qizlarga tavsiya berish maqsadida ilmiy risola va adabiyotlar nashr ettirilgan. Bir qator olim va olimalar ishtirok etgan tadbirda ularning taqdimoti bo'lib o'tdi. Oila va xotin-qizlar ilmiy tadqiqot institutida olib borilayotgan ishlarni sarhisobi sifatida mana shu olimalarimiz tomonidan yaratilgan o'quv qo'llanmalarini bugun namoyishi bo'lyapti. Gender siyosatini amalga oshirish uchun uni huquqiy metodologik asoslarini rivojlantirishga, takomillashtirishga juda ham katta e'tibor berilyapti. Bugun taqdimotimizdagi alohida ahamiyat kasb etadigan bir qo'llanmamiz bu gender ekspertiza va genderga oid auditni o'tkazish bo'yicha huquqiy me'yoriy asoslarini belgilash va metodologik asoslari ko'rsatib belingan qo'llanma hisoblanadi. Ilm fan bilan shug'ullanish, ilmiy yangilik yaratish, bu igna bilan quduq qazishga teng. Oila tashvishlari va farzand tarbiyasini ilmiy tadqiqot bilan birga olib borayotgan, bu borada amaliy yutuq va natijalarga erishayotgan olima ayollarni chinakam matonat va jasorat sohibalari desak adashmaymiz.